Jillar bazmi. Otam bo'y qoyasini boshlagan vaqtda mening vujudimni qo'rquv o'rab olar edi-da, ichimdan meni ham shunday jillarga yo'loqtirma deb Tangriga yolvorib qo'yar edim. Kecha xolam bizning uyga mehmon bo'lib kelgan edi. Kechasi oshdan keyin otam, oyim, xolam uchovlari choy ichib o'tirar va o'tgan ketgandan so'zlashar edilar. So'z aylanib kelib yana o'sha jillar, parilar, devlar to'g'risida to'xtadi. Otam bo'lsa o'zi ko'rgan jillar bazmini so'zlashdan yana tiyila olmadi. Otamning bu hikoyasi yuqorida so'zlaganimcha mening uchun ortiqcha vahimali bo'lganidan darrov o'rnimga kirib, ko'rpamga burkanib yotib oldim. Otam menga bir kulib qaradi-da, jillar bazmidan so'z ochdi. Yangi uylangan vaqtlarim edi. Tirikchilik bilan ovora bo'lib, bog'ning poyasiga o'z vaqtida qaray olmadim. Bir kun payt topib boqqa bordim. Tok juda ham o'sib ketgan. Bardadan hatto 2 qarichgacha o'sib chiqqan edi. Shuning uchun ishkomlarni shitobroq tikkaytirishga to'g'ri kelar edi. Boqqa bora boshlaganimning 4-chi kuni kechasi biroz yomg'ir yog'ib chiqdi. Go'yo yomg'irni kutib turgan toklar yana ham o'sib ketdilar. Sho'ralar barda ustiga ergashib, ishkom ustiga olmaganim uchun go'yo mendan arazlagandek ko'rinar edilar. Men nima bo'lsa ham poya ishini bugun bitirmoqchi bo'ldim. Ertaga tokni ochmasam, ham o'zim uchun, ham tok uchun jabr qilgan bo'larman deb o'yladim. Istakni ozroq olgan ekanman. Oxir peshin vaqtiga istak tamom bo'lib qoldi. Istak uchun bozorga boray desam, bir ishkomgina yamoq qoldi. Undan keyin bozordan qaytib chiqquncha kech ham bo'ladi. Nima qilish kerak? Uzoq o'ylab turmay, tut, qayrag'och va tol kabi daraxtlardan istak chilpidim. Chilpigan istaklarni yig'ishtirguncha ham bir choy qaynar vaqt o'tdi. Istaklarni belbog'imga qistirib, ishkomga kirdim. Qosh qorayib, qorong'i tushgan paytda arang poya ishidan qutuldim. Yuz qo'llarimni yuvib, salla choponimni kiyganimda obdon qorong'i bosgan edi. Bog' ishlagani kelgan qo'shnilardan hech birisi qolmagan. Hamma shaharga jo'nab ketgan. Ko'chada chigitkalarning chirillashi, qurbaqalarning qurullashidan boshqa tovush yo'q edi. Men bog'dan chiqqanda futon bo'lmasa ham shunga yaqinlashib qolgan edi. Qorong'ida turtinib surtinib yo'lga tushdim. Otam xolamga xitoban dedi. Siz bilasiz, bizning bog'ning tevaragi quyuq daraxtlik maydonlari bilan o'ralgan. Katta ko'chaga tezroq chiqib olish uchun men shu maydonlardan yurdim. Maydon nihoyatda qorong'i va vahimali edi. Lekin men qorong'ida beparvo borar edim. Yolg'iz qorong'ida turtinib qiynalar edim. Katta ko'chaga chiqib olmog'im uchun orada bittagina hamdam xumdonchining chakalagi qoldi. Otam hikoyasini shu yerga keltirib taqagach, men ko'rpamga yaxshiroq burkanib oldim. Otam so'zida davom etdi. 1-2 qadam hamdam xumdonchining maydoniga tomon yurdim. Yiroqdan kelgan yorug'likni sezib, tevaragimga qaradimda hayron bo'lib qoldim. Qarshimdagi maydondan o'tkir nur sharpasi tushar edi. Bugina emas, kishilarning chag'ir-chug'ur so'zlashib kulishlari, gijdang-gijdang bilan childirma, ora-chora dutor, tambur, g'ijjak kabi sozlarning zaif, ammo yurakni qitiqlay turgan tovushlari eshitilar edi. Men tong qotib, bir necha vaqt turib qoldim. Dar haqiqat boyqushlar uyasi bo'lgan bir vayronada bunday voqeaning yuz berishi kishini albatta hayron qilar edi. Holbuki men shu kun ertalab ham bu maydondan o'tgan edim. Bu yerda biror ziyofat bo'la turgan bo'lsa, erta bilan uning bir asari ko'rinar edi. Yosh yalanglar kunduz kuni harakat qilganlar-da, xara ko'chalar deb fikrimdan o'tkazdim. Men bazm bo'layotgan maydon orqali o'tmoqchi bo'lib, devor nahrasidan oshib tushdim. Oho, maydon ichi kunduzgidek yorug'. Daraxt shoxlariga chiroqlar osilgan, yerlariga ipak gilamlar yozilgan. Bir chekkaga katta oq samovarlar qo'yilgan. Bir tarafda katta qozonlar qurilgan. Jaz biz davom etar edi. Maydonning o'rta yerida 100 cho'li yosh qari kishilar qurshalib o'tirib, dutor, tambur, childirma, nog'oralar chalib bazm qilar edilar. Shu choqda bir kishi oldimga yugurdi va bazmdagilarga qichqirib, "Mana O'sar aka ham keldi," dedi. Bazmdagilarning hammalari ham menga qaradilar. "Keling, keling O'sar aka, poydan qutuldingizmi?"
deyishdilar. O'sha onda ularga nima deb javob berganimni hozir eslay olmayman. Chunki juda ham garangsigan edim. Ular meni o'z ixtiyorimga qo'ymay, sudrab tortib, to'rga chiqardilar. Odatda majlisga kirib o'ltirgandan keyin Fotiha o'qilar edi. Biroq ularning har turli savol va muomalalari bilan ovora bo'lib, Fotiha o'qish ham yodimdan chiqqan. Biroz esimni yig'ib olgandan keyin majlisdagilarni ko'zdan kechirib chiqdim. Ko'plarini qaysi joydadir ko'rgandek bo'laman. Aniqlab qarasam, umrimda ko'rmagan, tanishmagan yot kishilarga o'xshadilar. Faqat ularning men bilan xuddi tanishlarcha muomala qilishlari, otimni atab chaqirishlari, qilgan ishlarimni so'rab, hatto boyagi istak chalpib yurganimni bilishlari meni juda ham ajabga qoldirgan edi. Oradan kimdir, bilmadim. G'olibo majlisning boshlig'i bo'lsa kerak. O'sar akamga dasturxon yozilsin, dedi. Turda o'tirganlardan yana biri unga qarshi chiqdi. Ilgari bir bazm qilib olaylik. So'ngra dasturxonga hammamiz baravar qaraymiz, dedi va menga yuzini o'girib. Siz ham bazmni sog'inib qolgandirsiz. Ilgari bazm qilayliga, deb so'radi. Mening qornim och bo'lsa ham, mehmonligim vachqidan uning fikriga qo'shilishdan boshqa choram yo'q edi. Sozandalar sozlarni to'g'rilay boshladilar. Sozlardan tambur, dutor, g'ijjak, rubob, chang, nay va daf kabilar menga tanish bo'lsalar ham, yana men ko'rmagan va bilmagan bir qancha sozlar ham bor edi. Sozlar sozlandilar. Bir xil bosiq, og'ir mashq chalina boshladi. Mashq sihrli edi. Men yerga singib ketarlik darajada ezilmoqda, asirlanmoqda. Ichimdan bir to'lqin kelib, o'zimni qayerga urarimni bilmay, entikmakka boshladim. Sozandalar hamon haligi bosiq mashqni sekin-sekin avjga chiqarib bordilar. Axir chidab tura olmadim. Piq-piq yig'lay boshladim. Nega va nima uchun yig'lar edim? Buni o'zim ham bilmayman. Uzoq yig'ladim. Nihoyat mashq bitdi. Lekin meni ham o'zi bilan birga bitirdi. Ikki tegirmon toshi orasidan yanchilgan kishidek majruh edim. Qimir etgani majolim yo'q edi. Ko'zimni ochdim. Majlisdagilarning barchasi ham go'yo bir ko'zdan mening holimga kulib qarab turar edilar. Men o'z holimdan uyalib yerga boqdim. Sozlar yana ikkinchi mashqni chalish uchun tayyorlanar edilar. Lekin men haligidek mashqni eshitishdan bezor bo'lgan edim. Yuragim gup-gup urib qoldi. Boyagidek mashqdan yana birini tinglasam, ehtimol ajalimdan burun o'lar, yer bilan yakson bo'lar edim. Ikkinchi mashq boshlandi. Mashq boshlanishi bilan butun vujudimga hayot suvi yugurdi. O'zimda allaqanday bir lazzat his qildim. Mashq g'oyatda shodlikli edi. Bu niyashqqa ne deb ism berishni bilmayman. Shu vaqt o'rtaga 15-16 yoshlik bir qiz kelib kirdi. Uning sochlari jingila-jingila, yuz va ko'zlari donduq. Ustiga yashil baxmaldan burma qilib tikilgan chiroyli dilvagay kiyimi bor edi. Bir necha qadam chalishib o'rtada yurgan edi. Oyog'idagi qo'ng'iroqlari jing'irab ketdi. Qiz mashq bilan baravar o'ynay boshladi. Mashq davom etar. Go'yo nafis soz tovushining yeli o'yinchi qizni g'ayriixtiyoriy bir harakatga keltirardi. Dunyoga bir shodlik, bir ruh yog'adi. Go'yoki o'liklar tirilarlar, yerlar silkinarlar, tog' toshlar qularlar, yulduzlar uchurlar. Daraxt shoxlari titragandek bo'larlar. Axir shodliklarim yuragimga sig'madi. O'z erkim bilan emas, allaqanday bir kuch o'tirgan joyimdan turg'izib yubordi. Qizning yoniga kirib, men ham o'ynab ketdim. Oyim bilan xolam o'zlarini tutolmay kulib yubordilar. Mening bo'lsa ko'z o'ngimga dadamning o'ynagandagi ahvoli kelib to'xtagandek bo'ldi. Dadam davom etdi. Shunday, men o'ynay boshladim. Nima bo'lsa ham qiz bilan birdek o'ynamoqqa tirishaman. Qiz men bilan biroz o'ynab turgandan keyin o'rtadan chiqib bir chetga ketdi. Lekin men o'zimni to'xtatmadim. To'xtatish xotirimga ham kelmagan edi. Kishilar qars urib turadilar va meni masxaralagandek qiyqirib, og'iz burunlarini qiyshaytiradilar. Lekin men ularga parvo qilmay o'yinni davom ettiraman. Bir vaqt alla narsaga turtinib yerga yiqildim. O'zimni o'nglab olib yana o'yinga harakat qilgan edim, tag'in mukkam chayqildim. Bir qancha vaqtdan so'ng o'ylanib o'rnimdan turdim va ko'zimni ochib
Tevragimga qaradim. Orada ne kişiler, ne sözler ve ne başkalar. Hiç kim, hiç gap yok. Qop qorong'i maydon, bir ariq ichida turibman. Men dadamning bu ko'rgan hodisasini muallim afandiga so'zlagan edim, kuldi. Vahima, xayolat dedi. Chindan ham vahimmi? Vahim bo'lsa kishida qanday voqea bo'ladi deb so'ragan edim afandim. Kelasi juma bolalar o'rtasida bu to'g'rida ma'lumot beraman. Sen ham shu majlisda hozir bo'lsang, vahimning qanday voqea bo'lishini bilib olasan dedi. Men albatta juma kuni maktabga borib, afandimizdan vahimning kishida qanday paydo bo'lishini eshitaman. Vaqtingiz bo'lsa, juma kuni siz ham boringiz.